Nega? Covidda birovning ahvoli rosa og'irlashadi. Boshqa birov esa uni yengil o'tkazadi. Bu savolning javobi qonda bo'lishi mumkinmi? Cambridge universiteti olimlari yuzlab Covid bemorlarining qonini tekshirishga oylab vaqt sarfladilar. Tadqiqotchilar o'rtadagi muhim farqlarni aniqladilar. We found that the patients who Ahvoli tuzuk mijozlarning immuniteti COVID-ga boshidanoq qattiq reaksiya ko'rsatgan va yallig'lanish ro'y bermagan. Aksincha, shifoxonaga yotishga majbur bo'lgan bemorlarning immun tizimi esa virusga sekin reaksiya qilgan, so'ng yoyilib ketgan shamollashga qarshi kurashga kirishgan. Buni biz boshida va oradan bir necha kun o'tib olgan qon analizlarida ko'rdik. Qachonki tana virusga qarshi kurashga o'zining qo'shinlarini yuborsa, yallig'lanish ro'y beradi. Lekin immunitet tizimi haddan ziyod ko'p qo'shin yuborsa, shamollash kengayib ketadi, odamni holdan toydiradi. Demak, odamning ahvolini juda og'irlashtiradigan virus emas, tananing virusga ko'rsatadigan reaksiyasi, shundaymi? Tana o'ziga o'zi hujum qiladi. Bu to'g'ri, virus infeksiyasi hammasini boshlab beradi. Biroq shifoxonaga yotqizilgan bemor tanasiga shikast nimadan yetadi? Bu tananing virusga qarshi nazoratsiz va haddan ziyod ko'p reaksiya ko'rsatishidan. O'shanda virus chiqib ketsa-da, tana o'ziga o'zi hujum qilib yotaveradi. Shundaymi? Shunday, ahvoli o'ta og'irlashgan bemorlarni tekshirganimizda virus tanada qolmaganini ko'rdik. Bu ma'lumotdan endi qanday foydalanish mumkin? Odam ahvoli og'irlashishi mumkinligini bilishi uchun test qilish mumkinmi? Hozirgi bosqichda bu imkonsiz bo'lishi mumkin, ammo bir narsa aniqki, yallig'lanish tarqalishidan oldin uning oldini olishning uddasidan chiqsak, biz bemorni barvaqt davolashga kirishib, shifo jarayonini tezlashtirishimiz mumkin. Prevent the development of inflammation early. We have to be treating patients much much earlier than we thought. Ushbu tadqiqot davolash jarayonini yaxshilash, xastalikning uzoq muddatli ta'sirini tushunishga yordam beradi. So I think the key thing for us now is to Biz uchun asosiy narsa 1 yil oldingi bemorlarimizning immun tizimi sog'ayishi jarayonini o'rganish. Biz aniq bilamiz, oradan 3-4 oy o'tganidan keyin ham aksar bemorlar o'zlariga kela olmaydilar. Savol shuki, xastalikning bu asoratlari vaqt o'tib yo'qoladimi yoki uzoq COVID bo'lib tanada uzoq qolib ketadimi? Ana shuning tagiga yetishimiz kerak.